Mana, akalar, tandirimiz, xudo xohlasa, mana tandirimizni bitirdik. Mana ichlari ham, akalar, o'ta zo'r. Shu 15-15 tandirlari, doim qurgan tandirlarimizni tashlaymiz. Mag'il kelgan bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Tagi bilan g'ishtdan ko'tardik, xudo xohlasa. Mana bunaqa qilib qurib beramiz. Shu O'zbekiston bo'yicha Tojikiston, Qozog'istonga ham olib o'tib qurilyapti. Telefon qilaverasizlar. O'sha 15-15 nomerlarimiz 93 820 15 15. Mana giribonlari ham o'ta chiroyli urilgan, xudo xohlasa. Akamizga yoqdi tandirimiz. Telefon qilaverasizlar 15-15 ga. Olib borib o'rnatib berilaveradi, akalar. Ishlarga omad, telefon qilaverasizlar.